Abu ko'z tegmasin, sizga bitta savolim bor edi. Savolni do'rpani tagida bersangiz bo'lmaymi? Tishingizni qanaqa зубной pastada yuvdingiz bilmadim-ku, allergiya toshyapti menga. Onangni sizga g'arobi, g'arobi. Onangni eshakchisi g'arobi. Bu yoqqa гандон o'zimni gapim bilan o'zimni sikib ketishdi. Endi ke jonim. Bekzod aka, manga imkon berganingiz uchun. Rahmat, Bekzod aka, manga imkon berganingiz uchun. So I'll go, Bilasan-ku. but Rahmat, Bekzod aka, manga imkon berganingiz uchun. I'll think of you Kechirdim mayli. every step of Пошёл! Rahmat, Bekzod aka, Chingilma. manga imkon berganingiz uchun. Chingiz aka, men sizga aytgandim, babi bu meniki bo'ladi deb. Rahmat, Bekzod aka, manga imkon berganingiz uchun. Mana shu yuraklar sen uchun or. Will always love you. Nega? Rahmat, Bekzod aka, manga imkon berganingiz uchun. Bu shartdan keyin xotinim meni sikadi, Chingiz seni. Пошёл! Nima qo'silib o'tdi? Mana, запал, запал. Nima qo'silib o'tdi? Mana, ko'ryapsizlarmi? Запал, запал. Nima qo'silib o'tdi? Mani ko'rmaydi deb o'ylaydilaring. Va harom, yotvolmay o'l, гандон. Nima qo'silib o'tdi? Mana, запал. Mana hamma ko'ryapsin, запал. Ma, basharing. Siz ham qo'shiling. Давай, bor. Bor. Nega? Alaykum assalom. San ham bunchalik chiroyli emassan bilib qo'y. Sandan anavi eshakni ko'ti chiroyli. Oling. Eshakni ko'ti sandan chiroyliroq. Bilmasang bilib qo'y. O'zi o'sha kuni turib turgan, anqayib turganimda tuxumni beti deganing like nechtadir like olib tarqab ketibdi. Tuxum bashara deganingiz. Man tuxum Man o'sha basharamanmi? kuni hazillashib aytganman. San chiroyli, chiroyli. Tarqab yotibdi, man tuxum basharamanmi? Aslida chiroyli emassan san. Parvarda kallasan, to'g'risini aytsam. Mayizga San o'xshaysan. o'zingchi холодец kalla bo'lib yotibsan, холодец. Piyoz po'chog'i. Холодец, mana tovuqni ko'ti. Ho'kiz, ha? Ho'kiz bular. Xatlisi tillo qiz. Farg'onalikmi? O'zingizchi? Toshkentlikman man. Farg'ona, Farg'onada shunaqa chiroyli qizlar bormi? Любой 12 ta viloyatingizda hammasida chiroyli qiz bor. Просто ular o'zini internetga chiqarmaganda yaxshi yigit. Man o'ylaymanki, sizni bir qayerdadir kinoda ko'rganman deb o'ylayman. Na, yo'q, tushingizda Kinolarda lekin. ko'rgansiz. Tushingizda ko'rgansiz. Amerikani kinolarida ko'rganmanmi? Ha, men o'shandagi Amerika kinolaridagi qizman. Ha, yomonsiz lekin kinoni vaqtini sal cho'zinglar qayinda. O'zimga bag'rim гандон. Сука. Давай. Bir minutga o'chirib turdim, bitta gapim bor, bittasini so'kishim kerakda. Ovozimni o'chirib tur bir minutga, ovozimni o'chir, ovozimni o'chir, ovozimni o'chir. Ish yoqmayapti. Bunaqa to'g'ri yegandan keyin qanaqa chicha ekan ha bu? Bo'ldi. Shart qilinglar, ochinglar qulog'imni. Ochinglar. Konchini de, bu konchini, сука. Bo'ldi, shart qilinglar bolalar. Voy harom, voy harom. Штраф. Штраф. Mani Kelin, salom. ishlaganim uchun shtraf qilmayman. Yangi Yo, nega Nega? Endi shunaqa o'ynayman. Aziz, erkak bo'lsam, bitta savol beraman senga. Ayt. To'g'risini ayt, am yalaganmisan, yo'qmi? Yo'q. Endi yalamoqchiman. Agar yalayman desang, mayli, hozir taksiga o'tiraman, hozir vodiyga kelaman. Давай. Ya Alimana давай debman. Ya. Nima, men unim yalamayapman. Hay, hay. Alimana. Ha, boraman deyapsiz-ku, hay demaysizmi? Og'iz badanimga nima qilibdi? Unaqa so'kma man, hojonimi, so'ktirma mani. Umraga borib kelganman, hajliga borib kelganman, so'kintirma mani. Mana qara, abayalada o'tiribman. Gapirma, menga yomon gapirma. Gapirma. Uyat bo'ladi, uyat. Senga obi manim dindakingga sikay. O romantika. Kimin ayalı şey dip erişten elini romantik etken. Romantik etdi. Man to'g'ri pul to'lamasang 2 oy ver, to'q To'lasa qo'lib bor. Ne ishlab bersin? To'lamani aytdim. Geç ocağın terkten etişme seret. Sizniki nimaga turmaydi? Apa, uylarga qaytib kelmayman daha sizga. Uylarga aytyapman, hozir boshqa mashq o'tsangiz o'ting, qaytib kelmayman lekin. Sizniki turmasin. 40 ta jimoya qilasiz. Mayli, aynan apajonim, sizlarni shu jazolab bo'lsa ham, shu anjuman yami, yelka qimirlashmi, bir boshqa mashq bersangiz bering, apa, shu boyagi turdim turmadim qilmang, apa, iltimos. Sizga o'tiraman, ko'tarasiz meni. Oy bilan. Apa, turdi, apa. Turdi, apa, bo'ldi, aytganingizdek bo'ldi, apa, rozimisiz endi? Ustozingiz kim? Shuning uchun turganda o'zizga qo'yib bersak turarmidi? Kisha. Aynan ham ustozimdan rahmat, yaxshiyam siz bor ekansiz, rahmat. Счёт bering. Alo. Ha? Onam kasal bo'ldi. Hozir boraman. O'tiring, man to'layman. Ha, san onang kasal bo'ldi. Ha, yaxshi, qaranglar, qarang. Doktor olib borib, olib bormadingizmi?